Mana mashina, mana shu ZK001 bo'ladi. Bu mashinamiz olib qo'yganmiz, remontga. Uni bitta playmas ketgan, devas uni ramnasi bo'ladi. Bu ana qadishdi. Havo dishdi. Bizani o'zimizdan Chevrolet mashinalar faqat bu amortizator dishdi. Bu amortizator emasdi, bu havo dishdi. Mana bu balonlar hammasi to'rttalov, faqat havoda ko'tariladi. Bu hozir cho'kib turgan paytda mashina cho'kkan. Demakki, cho'kkanligi bu yerda mana bu katta vakuumli nimasi bo'ladi, kompressor bo'ladi. Kompressor mana tagida joylashgan bo'ladi. Bu tagida joylashgan bo'ladi. Bu bizda hozir yechib oldi, plyumasini yechdi, yana joyiga qo'ydi. Ikkinchi mashinani zakaz qilib oldi, plyumasini zakaz qilganimizdan keyin u plyumani qo'ydi. 2 kun o'zimizni praktika qilib aylanib keldi. Shu bilan u yana qo'yib yubordi. U keyin u problemasini biz yana topdi, qidirdi, o'rganib chiqdi. Nimadan bo'lyapti, qanaqa bo'lyapti, mamti. Har bir balonga, 4 ta balonga choch beradigan havoni, kompressordan havoni choch beradigan nima desa bo'ladi? Kontrolli nimasi bunday bu to'kda ishlaydi. И bu narsasi ham bitta o'sha tarafga nagruzka bo'lganligi uchun bu yoqda bitta shopper tarafni ko'tarmagan, yana o'sha taraf qo'yib oldi. И biz yana zakaz qildik. Mana bu emasmi? Internetdan zakaz qildik. Endi xudo xolasi kelsa, mana shu plyumasini qo'yamiz. И hammasi cho'tki ishlaydi. Mana mana shu ZK001 mashinasi, buni quflab qo'yganmiz. Eshiklari o'zi ochiladi, mana knopkani bitta bossa o'zi havoda ochiladi. Keyin mashina vashiyani kompyuter bo'yapti, hammasi kompyuter. Hech qanaqa qiyinchilik yo'q. Mashina haydash bilmaydigan odamlar kakani 10 mashinani haydaganda shunda o'tiradi. Plastik kartochkasi bo'ladi. Plastik kartochkasi mana shunday qilsangiz, eshik avtomatik ochiladi, balkon ochiladi. Keyin o'sha plastik kartochkasini o'rtaga qo'yib qo'ysangiz, mashina tormozni bossangiz, mashina o'zini zavod qiladi. Keyin faqat skorsi avtomatligi oldiga qilsangiz, o'sha oldida yuradi, D bo'ladi, i neytralli bo'ladi. Keyin zadni nimasi qo'ydi, zadiga uriladi. Keyin uni kameralari ham ko'p. Mana kamerasi. Bitta bakoyda bor. И нарио бакоида бор. И лабоида бор, он лабоида. И кем лабоида бор, и мапта бор, олдида бор. 90 градус дейді ма, 180 градус дейді ма. И кәрдің оны ма кетті бор. И мана мапта орқазы. Йон, бакамикаларды көрсетіп бер. Ishqilib kamera nechtadir bo'yoqsiz sanashga ham uspet qilmadim. Bir tomida ham bor mana kamera. Tomida bor. Keyin zadni xot yurganda mana momentda ham bor kamerasi. Mana shu kamerasi bor. Zadni xotda o'tib monitorni ko'rsatadi salonni. Bo'ldi mana shu shu bizda bo'lgan kameralar shu. Bir katta monitor bor o'tdi. Monitorni ko'rsatadi. Har tomonlama qulay mashina. Qiynaladi, mana skorsga olib, nimada probkalar turganda qiynalmaydi odam. Bemalol mazza qilib yuradigan mashina. Lekin zo'r, unaqa anaqasi yo'q. Bizani chuqurlarga bu mashina umuman arzimaydi-da. Bizda har tomonda, har ko'chada chuqur yama, hamma tartibli bo'yapti. Bu ham chet elda yo'llar hammasi oyna bo'ladi-yu, tekis. Chet elga moslashgan mashinada bu. O'zbekiston bu yamalarga unaqa moslashmagan. Birinchi bo'lib shu Toshkentdagi ko'chadagi yamalarni top-toza qilib, hamma yon tekis bo'lsa, u mashina mazza qilib haydar yursa bo'ladi. Ko'rgilik kelyotganmiz, kirib ko'ringlar deb qo'ying. Yo'q, bu kerak emas bu narsa. Bo'ldi shu, mana mashina. Lekin zo'r mashina bu.
Ben gentry, o Malibu'ki bu maçta buna sürüşmeler indi maktanı koşadı. Lekin o Malibu, Sali, bu Captiva hamasi giden bir adı o maçta. Şuna kal. Buldu mu? Şu, buldu.